Katrincha deganda oldin men bo'lardim endi hurmatli qaraymizlar O'zbekiston 24 kelardi. Bora Pravda Vostok kelardi. Qisqa bor. Shuning uchun biz tayyorgarlik ko'rmaganmiz. Nurbek Salomovdan yangi press konferensiya. Zafar Inom Olimpiya qo'mitasi, Paralimpiya qo'mitasi hammasini umumiy yili tashkil etilgan xalqaro sport jurnalistlari assotsiatsiyasi hozirgi kunda o'zini safida 9000 ga yaqin jurnalistni jamlagan.
va men ana shu jurnalistlar qatorida o'zbekistonlik hamkasblarim bo'lishini va ular eng nufuzli musobaqalarda, olimpiada o'yinlari, jahon chempionatlari, gran-prilarda ishtirok etib, o'z nomlarini tarix sahifalarida qoldirishlarini istardim. Barchangizni bugungi bayram bilan. Har doim yozgan reportajlaringiz faqat vatanimiz sportchilarining g'alabasi haqida bo'lsin. Montajga o'tiring.